Oho. Oho. Ke, bu manimcha qahramonni o'zgartirib qo'ydinglar sizlar. Buncha chiroyli bo'lib. Judayam ajoyib. Yelkani ham ko'taring, siz boy ayolsiz, baxtli O'zingizga ishonch ayolsiz. paydo bo'lishi kerak. Mana sizga Ayana, sizni san'atingizga qoyil. O'zi kostyum shimdan har xil obraz yaratsa bo'ladi degan maqsadda biza hozir bayramona kayfiyatda shunaqa пышный yubkada olib chiqdim. Gulchehra opamizga o'zi och ranglar, iliq ranglar yarashadiganini hisobga olgan holda, o'zgarishini xohlaganim holda shunaqa och бежевый rangni va ichidagi ajralib turadigan rangdan tanladim va shunaqa kostyum shimimizdan ikkita obraz yaratsalar bo'ladi degan Mana maqsadda. sizga boraman. Bo'ldi, bemalol kelsanglar bo'ladi. Gulchehra opaga shu kiyimlarini bizani magazinimizdan, Ayana Style o'z magazinimizdan hadya qilmoqchiman. Judayam chiroyli bo'lib ketdingiz va har doim o'zi man aytamanda, chiroyli emas ayollar o'zi bo'lmaydi, o'ziga qaramagan ayol bo'lishi mumkin.